Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun 5-sentabr, bu degani mening tug'ilgan kunim va mana shu kunda men ko'plab obunachilardan tabriklar oldim. Aytgancha, har bir tabrik uchun alohida rahmat. Tug'ilgan kunlar bo'yicha mening tengdoshim hozirda Ozarbayjonda eng mashhur yozuvchilardan biri Elchin Safarlini shunday gapi bo'lgan edi. Aslida har bir tug'ilgan kun bu shaxsiy yangi yilga o'xshaydi. Chunki aynan shu kunda biz erishgan muvaffaqiyat va natijalarimiz haqida o'ylaymiz va kelajakdagi rejalarni ham o'ylab qo'yamiz. Hurmatli do'stlar, bu yilga eng asosiy rejam hozirda yozib tugatayotgan kitobim. Xo'sh, bu kitob nima haqida? Bu kitobning nomi? Nima uchun bu kitobda ro'parosi 100 ta qahramon bor? Bu kitobni men kimga bag'ishlayapman va natijasida qanaqa xayriya ishlarini amalga oshirmoqchiman? Nechta tillarda ushbu kitob yoziladi va nima uchun aynan mana shu kitob Turkiyadagi Qur'oni Karim chop etiladigan bosmaxonada chiqishi shart? Qolaversa, mana shu kitob to'g'risidagi eng qiziqarli 5 ta faktlarni bugungi video orqali tomosha qilamiz. Aytgancha, men uchun sizdan eng zo'r sovg'a ushbu videoni tagida siz yozib qoldiradigan tabriklar. Ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Rus tili va ingliz tillarida motivatsiya beradigan kitoblar yetarlicha. To Robert Kiyosakidan boshlab, hozirgi Amerikaning prezidenti Donald Trampning kitoblarigacha. Lekin o'zbek tilida bunday asarlar afsuski hozircha unchalik ko'p emas. Shuning uchun ham O'zbekiston yoshlariga ko'proq motivatsiya berish maqsadida ushbu kitobni o'tgan yili yozishni boshladim. Bu kitobga nom masalasida men shunday o'yladim. Yoshligimda shunday bir kitoblar seriyasi bo'lganki, dunyoni 100 ta o'zgartirgan shaxslar, dunyoni eng chiroyli 100 ta ayollari, dunyoni eng tarixga boy bo'lgan 100 ta joylari. Qolaversa, 100 bilan bog'liq bo'lgan ko'plab mana shunda kitoblar bo'lgan. Shuning uchun ham mening kitobimning nomi shunday. Mening hayotimni 100 ta o'zgartirgan afsonaviy shaxslar. Hillary Clintondan David Copperfieldgacha. Bu mening kitobim nomi. Ya'ni ushbu kitobda men shaxsan tanishib, suhbatda bo'lib, ba'zi birlardan intervyu olgan 100 ta eng muvaffaqiyatli men uchun eng muvaffaqiyatli shaxslar. Demak, bu kitobda 14 ta bob bor va har bir bob mana shu qahramonlarimi kasblariga qarab tuzilgan. Ya'ni davlat arboblari, ya'ni qaysi prezidentlar bilan o'z vaqtida ko'rishganman va gaplashganman. Mashhur, demak, oshpazlar, kompozitorlar, jurnalistlar, kinoaktyorlar va boshqasi. Demak, mana shunday boblarning soni ro'parosi 14 ta. Har bir bobda nafaqatgina dunyo tanigan insonlar, balkim har birida o'zbekistonlik vakillar ham bor. Qaysi o'zbekistonlik vakillar? Aynan O'zbekistonni jahon miqyosiga olib chiqishga harakat qilgan bizning vatandoshlarimiz. Va bu bizning bugungi kitobim bo'yicha eng birinchi faktimiz. Kitobni yozish jarayonida men shunday yangilikni o'qib qoldim. Buyuk Britaniya qirolichasi Yelizaveta 2-ning nevarasi shahzoda Gari o'zini turmush o'rtog'i Megan bilan birgalikda Janubiy Afrika Respublikasida yosh bolalarni zich infeksiyasini davolaydigan maxsus klinikasini qurdirganligi haqida. Va shahzoda o'zini turmush o'rtog'i bilan shu davlatga borib, ushbu klinikani ochilish marosimida qatnashgan. Eslatib o'taman, shahzoda Garining oyisi prinsessa Diana o'tib ketgan bu olamdan. Demak, va u mana shu jarayonda, ushbu klinikani ochirish jarayonida oyisini eslab shunday dedi: "Agarda mening oyim hozirda tirik bo'lganlarida, ular mening yonimda turgan bo'lardilar va albatta mendan faxrlangan bo'lardilar." Mana shu gaplarni eshitib men ta'sirlandim va hozirda yozib tugatayotgan kitobimni aynan
O'zbekiston Respublikasida saratonga chalingan yosh bolalarni qo'llab-quvvatlash maqsadida yozyapman. Ya'ni ushbu kitobdan eng birinchi tushadigan mablag' aynan mana shunday bolajonlarimizni davolashga men yo'naltirmoqchiman. Qaysi yo'l bilan? Aynan o'sha klinikalarga borib, mana shunday og'ir yotgan bolajonlarimizga retseptlar bo'yicha dorilarni sotib olib, bu to'g'risida sizlarga maxsus video hisobot qilmoqchiman. Va shuning uchun ham mana shu kitobimni bu dunyodan o'tib ketgan 48 yoshda mening rahmatli onajonimga bag'ishlamoqchiman. Chunki mening oyjonim Rano Erkinovna aynan saraton kasalidan bu dunyoni tark etganlar. Shuning uchun ham men sizlarga va'da beraman, o'zimi umrim oxirigacha aynan O'zbekistonda mana shu kasallikka chalingan insonlarga, qolaversa bolajonlarga hamisha yordam berishga harakat qilaman. Va bu bizning bugunlikka kitobim haqidagi ikkinchi faktimiz. Navbatdagi faktimiz bu ushbu kitobning qahramonlari va strukturasi. Demak, bu kitobni bundan aytib o'tganimda 100 ta qahramoni bor va 14 ta bob bo'ladi. Har bir bobni ichida, demak, mana shu qahramonlarni aynan ularning kasblariga qarab men bo'lib chiqqanman. Masalan, eng birinchi bob bu davlat arboblari. Masalan, Hillary Clinton mana shu kitobning qahramoni, aynan shu bobida. Bilasizlar, Hillary Clinton bu prezident, Amerikaning prezidenti Bill Clintonning turmush o'rtog'i, qolaversa Amerikaning davlat kotibi va prezidentlikka nomzod qo'ygan inson. Yana kim bo'lishi mumkin aynan ushbu bobda? Kerry Kennedy. Bu Amerika prezidenti John Kennedyning jiyani va Amerika Qo'shma Shtatlarining bosh prokurori Robert Kennedyning qizlari hozirda Amerikada juda bir ko'zga ko'ringan davlat arbobi. O'zbekistonliklardan masalan hozirgi O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov. Ikkinchi masalan bob, agarda misol qilib keltiradigan bo'lsak, bu shifokorlar. Bu yerda nafaqatgina oddiy shifokorlar, balkim qachondir bu inson bilan men demak ko'rishib, ularni suhbatini olgandim. Hindistonga borganimda bu Dalai Lamani shaxsiy shifokori Yeshi Dondon. Uchinchi bob masalan, agar misol keltiradigan bo'lsak, bu kompozitorlar. O'zbekistonning hozirda eng mashhur qolaversa bolajonlarimiz juda ham shu kompozitorni yaxshi ko'rishadi hamda dirijor Shermat Yormatov yoki shu kunlarda demak rahmatli bo'lib o'tib ketgan Ennio Morricone, bilasizlar, bu kompozitor 500 dan ortiq Gollivud kinolariga saundtreklar yozgan, ikkita Oskari bor. Keyingi bob bu oshpazlar. Bu yerda siz butun dunyoda eng mashhur bo'lgan oshpazlardan biri Gordon Ramsay, qolaversa hozirda turkiyalik juda ko'pchiligimizga tanish bo'lgan Nusret va o'zbekistonlik Bahriddin Chustiy. Nimaga aynan Bahriddin? Chunki New Yorkga kelgan paytlarda ulardan intervyu olganman va aynan shu inson dunyodagi eng katta oshni tayyorlab rekord Guinness kitobiga kirgan. Keyingi bob bu kinoaktyorlar. U yerda siz Harry Potter rolini ijro etgan Daniel Radcliffe va bu kinoda ko'plab rol ijro etgan kinoaktyorlarni uchratishingiz mumkin. Qolaversa, asli ispaniyalik bo'lgan va yaqinda Oscarga nominatsiya bo'lgan Antonio Banderas va o'zbekistonlik kinoaktyorlardan oladigan bo'lsak, bu albatta O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev. Keyingi bob bu tadbirkorlar. Amerikadagi o'zbekistonlik tadbirkorlar va qolaversa dunyo miqyosidagi tadbirkorlar, masalan, shunday bir inson borki u yerda, sizlarga hattoki ismini ham aytmay turaman, chunki kitobni qo'lingizga olgan paytingizda sizlar uchun bu syurpriz bo'lsin. Malayziyaning eng boy odamlaridan biri, masalan, mana shu kitobning qahramoni. Keyingi bob bu mening yaqinlarim deb nomlangan. Bu yerda ikkitagina qahramon bor. Birinchisi bu meni hozirda 82 yoshdagi bu jonim Manzuraxon Nurmatova va rahmatlik bu dunyoni tark etgan 48 yoshda mening oyijonim Rano Mahkamova. Mana shu ikkita qahramon. Xo'sh, ular menga tarbiya berayotgan paytda qanaqa shundoq bir alohida jihatlar bo'lganki, ular butun hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirgan. Masalan, meni bu jonim aynan 91 yilda men maktabga borgan paytimda meni masjidga borib 9 yil davomida o'qishimga eng asosiy sababchi bo'lgan edi. Kitob strukturasi shunday. Har bir qahramonning qisqacha tarjimai holi, ular bilan bog'liq bo'lgan qiziqarli fakt,
keyin ular bilan qanday tanishganman, ular bilan nimalarni gaplashganman, qolaversa ulardan nimani o'rganganman va ulardan nimani o'rganish kerak va birga tushgan rasm. Juda ham oddiy. Bir varoqqa bitta qahramon bilan bog'liq bo'lgan tekst sig'adi. Va mana shu tekstni siz 3ta tilda o'qishingiz mumkin. O'zbek tili, rus tili, ingliz tilida. Nima uchun? Birinchidan o'zbek tilida bu kitob yozilishi ham qarz ham farz shaxsan men uchun. İkincisi nima uchun rus tilida? Chunki O'zbekistonda rusiy zabon, demak, vakillarimiz ham yetarlicha. A nima uchun ingliz tilida? Biz o'zbek yoshlari o'z ona tilida ushbu kitobni o'qiyotgan paytda o'zlari uchun ingliz tilini takomillashtirish maqsadida bemalol xuddi shu tekstni professional ingliz tilida ham o'qishlari mumkin. Aynan shuning uchun ham ushbu kitob 3ta tilda yozilyapti. Va bu bizning 3-chi faktimiz edi. O'zbekistonda va Amerika Qo'shma Shtatlarida bosmaxonalar yetarlicha. Lekin men Turkiyadagi bosmaxonani tanladim. Nima uchun? Chunki aynan Qur'oni Karim chop etiladigan bosmaxonada sifat eng yuqori darajada. Va mana shu bosmaxonani men o'rganib chiqayotgan paytimda shu narsani bildimki, bizning O'zbekistonli vatandoshimiz Abdulaziz degan yigit ushbu joyda marketing bo'limi boshlig'i. Bu yigit bu loyihamni qo'llab-quvvatlagan holda mana shu kitobni faqatgina ushbu bosmaxonada chiqishida menga yordam beryapti. Xudo xolisa, bizning loyihamiz mana shu bosmaxona orqali amalga oshiriladi va bu bizning bugungi 4-chi faktimiz. Hayotimni 100ta o'zgartirgan afsonaviy shaxslar. Hillary Clintondan David Copperfieldgacha kitobini deyarli yozib tugatdim. Endi eng asosiy ish bu 3ta muharrirning qo'lida, ya'ni o'zbek, rus va ingliz tilida ishlaydigan mutaxassislar. Shundan keyin kitob to'liq tayyor bo'ladi. Xudo xolisa niyatlarim shundan iboratki, ushbu yilni oxirigacha kitob tayyor bo'lishi kerak. Keyingi masala, kitob qayerda prezentatsiya bo'ladi? Birinchi navbatda O'zbekistonda va eng birinchi prezentatsiya O'zbekiston Milliy kutubxonasida va nafaqatgina Toshkent shahrida joylashgan men juda ham hurmat qilgan oliygohlardan talabalariga, ya'ni diplomatiya universiteti, Singapur, Westminster, albatta u yerni demak kutubxonalarida ham ushbu prezentatsiya bo'ladi va ushbu kutubxonalarga men bepul tarzda kitobimni sovg'a qilaman. Lekin boshqa viloyatdagilar nima qilsin? Bu masalaga ham oydinlik kiritamiz. Ya'ni Andijondan boshlab to Qoraqalpog'istongacha maxsus press tur qilmoqchiman. Ya'ni har bir viloyatni bittadan oliygohida prezentatsiya qilib, ushbu oliygohning kutubxonasiga bepul tarzda kitobimni sovg'a qilmoqchiman. Shundan keyin prezentatsiya shu yerda, Amerika Qo'shma Shtatlarida, Nyu-Yorkda, chunki bu yerda ko'plab vatandoshlarimiz yashaydi, va Kaliforniya shtati Los-Anjelesda, Gollivud shahrida, xudo xolisa, mana shu prezentatsiyani o'tkazish niyatimiz bor. Keyin esa iloji bo'lib qolsa, shunday bir niyatlarimiz ham bor. Turkiyada aynan bizni yoshlarimiz juda ham ko'p ekan, oliygohlarda o'qiyotgan. Turkiyada ham maxsus prezentatsiya o'tkazamiz. Qolaversa, dunyoning qaysi davlatida biz yoshlarimiz oliygohlarda o'qiyotgan bo'lsa, o'sha joylarga borib, aynan o'sha oliygohning kutubxonasiga bepul ekzemplyar men sovg'a qilish niyatim bor. Endi bularni hammasi taxminan meni rejalarimga qaraganda yoki yilni oxirida, agarda xudo xohlasa koronavirus pandemiyasi tezroq tugasa, agarda bular bilan muammo bo'ladigan bo'lsa, demak, keyingi yilni bahor oylarida o'tkazish niyatim bor. Siz nima deb o'ylaysiz? Yana mana shu kitobni prezentatsiyasini dunyoning qaysi davlatlarida o'tkazishim kerak? Chunki aynan siz, hurmatli obunachilar, boshqa davlatlarda yashayotgan bo'lsangiz, mana shu ma'lumotni menga ushbu videoni tagida kommentariy tarzida qoldirishingizni iltimos qilaman. Masalan, o'z ismingizni va siz istiqomat qilayotgan shahar va davlatning nomi. Agarda qaysi davlatni, qolaversa qaysi shaharlarni men ko'proq ko'radigan bo'lsam, kommentariy tarzida, demak, aynan o'sha shaharga, o'sha davlatga borib, ushbu prezentatsiyani o'tkazishga harakat qilaman. Hurmatli do'stlar, bu bizning bugungi oxirgi 5-chi faktimiz.
faylasufi Arthur Schopenhauer o'z vaqtida shunday degandi. Kitob sotib olish g'oyasi bu albatta juda ham zo'r. Lekin qani edi, mana shu kitobni o'qishga ketqizadigan vaqtni ham sotib olish imkoniyatimiz bo'lganda. Hurmatli do'stlar, xudo xolisa meni kitobim sotuvga chiqqan paytda uni nafaqatgina sotib olasizlar, balkim o'qiysizlar va mana shu vaqtni topasizlar degan umiddaman. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi 3 kanallarimiz bor. Birinchisi bu Misr Otabek Times. U yerda siz ijodimning eng ilk namunalarini va premyeralarini tomosha qilishingiz mumkin va Misr Otabek Interview. U yerda siz eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Shu kanallarga va qolaversa asosiy Misr Otabek TV kanaliga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda New Yorkda. Qolaversa, kitobimni prezentatsiyasida ko'rishganda, ko'rishguncha.